بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما اللهم انا نسالك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع imom navaviy rohimaullohni qirq hadislaridan darsimizni davom ettiramiz oldingi darsimizda oltinchi hadisni o'rgangan edik bugun inshaalloh yettinchi hadisni o'rganamiz الحديث السابع حديث عن أبي رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بو يتنشي حديث أبو رقية تميم ابن أوس داري رحمه الله تميم الداري مشهور بجان صحابة دن بو مشهور صحابة islomlari abu xurayra roziyallohu anhuga o'xshash kech bo'lsalar ham lekin dinga e'tiborlari qattiq bo'lgan shuning uchun bir qancha hadislarni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan tamimi dariy roziyallohu anhu rivoyat qilganlar ki bu kishi to'qqizinchi hijriy yilda musulmon bo'lganlar to'qqizinchi hijriy yilda islomga ge kirganlar islomga kech kirgan bo'lsalar ham dinni o'rgandilar iymonni o'rgandilar shu sababdan bu kishi qur'onga juda ham qattiq bog'lanib qolgan tamiidariy qur'onga bog'langan har yetti kunda ya'ni bir haftada bu kishi qur'onni hatm qilgan qarang oyda to'rt marta qur'onni hatm qilgan obid bo'lgan doim ibodat qiluvchi bo'lgan zohid bo'lgan va qur'onni ko'p tilovat qiluvchi bo'lgan bu kishidan mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam jassosa hadisini rivoyat qilganlar Tamim ad dariydan rasululloh rivoyat qilganlar jassosa hadisini buni hadis ilmida mustalah hadis ilmida kattalar kichkinalardan rivoyat qilishligi deb aytiladi roziyallohu anhu bundan boshqa hadislarni ham rivoyat qilgan va hijriy qirqinchi yilda tamim dari vafot etganlar bu hadisni rivoyat qilyaptilar bu hadis ham dindagi asl bo'lgan hadislardan juda ham ko'p ma'nolarni o'z ichiga oluvchi hadislardan hisoblanadi anna nabiy sollallohu alayhi vasallam qol rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki ad dinu an nasihatu din nasihatdir Kullena limen qala ve Biz kimler dedik? Yani din nasihat dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz kimler dedik? Yani bazı rivayetlerde din nasihat deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 madde etkenler. 3 marataba etkenler. Keyin sahabeler kime deyip Allah ke vollohni kitobiga va allohni rasuliga va musulmonlarni umumiy musulmonlarni rahbarlariga musulmonlarni ustida turgan rahbarlariga va umumiy omma musulmonlarga deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar nasihat nasihat degani nima degani nasihatni ma'nosi Xattobiy rahimahulloh aytganlaridek u nasihat qilinmishga yaxshilikni xohlash degan siz nasihat qilayotgan odamga yaxshilikni xohlaysiz unga yaxshi narsa bo'lishligini istaysiz mana buni nasihat degan shuning uchun bizga nasihat qilib qo'ying deb mana o'sha yaxshi bir chiroylik nasihat qiladigan odamlarni oldiga boriladi yoshi katta odamlarni oldiga boriladi yoki ilmli odamlarni da'vatchi odamlarni oldiga boriladi nasihat qiling bizga deb agar inson bir xatolarga yo'l qo'yayotgan bo'lsa bir qalbida bir muammolarni ko'rayotgan bo'lsa rohatsizlikni ko'rayotgan bo'lsa iymoni zaiflashayotganligini ko'rayotgan bo'lsa amallarida yomonlashayotganligini ko'rayotgan bo'lsa bir o'sha nasihat qiluvchi ilmli odamlarni ahli ilm odamlarni oldiga borib bizga nasihat qiling deb so'raydi mana shunda o'sha nasihat talab qilgan odamga yaxshilikni iroda qilib uni tuzalishligi uchun uni yaxshi bo'lishligi uchun gapirishlik unga yo'llanmalarni berishlik uni to'g'ri tomonga yo'naltirishlik mana bu nasihat deb aytiladi endi birinchisi ollohga dedilar alloh subhanahu va taologa nasihat qanday bo'ladi alloh subhanahu va taologa nasihat alloh taoloni birinchi o'rinda ulug'lashlik bilan bo'ladi alloh subhanahu va taoloni ibodatda yakkalashlik bilan bo'ladi alloh subhanahu va taoloni o'zigagina ibodat qilishlik bilan bo'ladi chunki alloh subhanahu va taolo insonlarni mana shu narsa uchun yaratdi alloh taologa bo'lgan nasihat alloh taoloni ulug'lashlik ibodatda alloh subhanahu va taoloni yakkalashlik alloh taoloni buyruqlarini qilishlik alloh taolo qaytargan narsalardan qaytishlik alloh taoloni kitobiga amal qilishlik qur'oni karimga va Ta alloh taolo yuborgan payg'ambarlarni yo'lidan yurishlik va mana bu narsalarni nima qiladi o'z ichiga oladi alloh taologa bo'lgan nasihat birinchi o'rinda ollohga ibodat qilishlik insoniyatni alloh subhanah va taolo mana shu narsa uchun yaratdi mana shu narsa uchun yaratdi insoniyat alloh subhanahu va taologa ibodat qilishlik uchun bu dunyoga keldi va mana shu ibodatda alloh taoloni buyruqlarini bajarishlikda boshqa narsalar boshqa maxluqotlar boshqa mavjudotlar insoniyatga xizmat qilishlik uchun yaratildi alloh taolo oyatda aytdiki alloh taolo oyatda aytdiki biz har bir ummatga rasulni yubordik elchilarni yubordik bu elchilar nima dedi bu payg'ambarlar nima dedi o'zlarini qavmlariga ummatlariga ana abudulloh ollohga ibodat qilinglar dedi payg'ambarlarni vazifasi ollohga ollohni o'ziga ibodat qilishlikka chaqiruv bo'ldi va to'utlardan ollohdan boshqa ibodat qilinadigan narsalardan uzoqlashinglar dedi allohdan boshqa hech narsaga ibodat qilmanglar dedi nafsga ibodat qilmanglar molga ibodat qilmanglar dunyoga ibodat qilmanglar sanamlarga ibodat qilmanglar rahbarlaringa ibodat qilmanglar deb ular ular Allohdan boshqa ibodat qilinadigan narsalardan uzoqlashlikka ulardan pok bo'lishlikka chaqirdi va yakka yagona alloh subhanahu va taologa ibodat qilishlikka chaqirdi mana bu islom mana bu. islom degani faqat alloh taologa ibodat qilishlik degan. alloh subhanahu va taoloni o'zigagina taslim bo'lishlik Va yana boshqa oyatda Alloh taolo jinna wal insa olloh Insonlarni, jinlarni o'zimgagina ibodat qilishlik uchun yaratdim dedi. alloh taolo bizlarni shu narsa uchun yaratdi Allohni tanishligimiz uchun Alloh subhanahu va taoloni barcha ibodatlarimizda yolg'izlashlik uchun biz yaratildik ibodat nima degani mana bu ibodat ko'p ma'noni ko'p narsalarni o'z ichiga oladi ibodat degani faqat namozga ibodat degani faqat ro'zaga ibodat degani hajga ibodat degani zakotga duoga cheklanmaydi ibodat juda ham ko'p narsalarni o'z ichiga oladi ibodat qalbdagi amallarni o'z ichiga oladi til bilan aytiladigan amallarni o'z ichiga oladi va a'zolar bilan qilinadigan amallarni o'z ichiga oladi ibodatni ta asosiy mana talab qilgan qismlari bor bular qalbdan chiqadi va tildan chiqadi va a'zolar bilan bajariladi mana bu o'sha a'zolar bilan bajariladigan ibodatlar faqat alloh subhanahu va taologa qaratilishligi kerak birinchi o'rinda qalbni ibodatlariga jiddiy e'tibor berishlik kerak masalan muhabbat qilishlik xor bo'lib turib muhabbat qilishlik bu faqat alloh subhanahu va taologa xos bu qalbni ibodat alloh taoloni yaxshi ko'ramiz alloh taolo yaxshi ko'rgan narsalarni yaxshi ko'ramiz alloh taolo chaqirgan narsalarni yaxshi ko'ramiz alloh taolo qaytargan narsalarni yomon ko'ramiz mana bu qalbdagi ibodat va qo'rquv ibodati qalbdan kelib chiqadi alloh taolodan qo'rqishlik bu qalbdagi ibodat alloh taolodan qo'rqamiz alloh taolo ertaga bizni agar buyruqlarini qilmasak jazolashligidan qo'rqamiz bizga ertaga azob kelishligidan qo'rqamiz va yana umid qilamiz shu bilan birga bu ham qalbni ibodati umid qilishlik alloh taoloni yaxshiligini alloh taoloni jannatini alloh taoloni ne'matlarini alloh taoloni fazlini rahmatini umid qilamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek ollohim ollohim sendan jannatni so'rayman va jahannamdan panoh so'rayman qarang umid qilyaptilar jannatni so'rab turib va qo'rqyaptilar qo'rqyaptilar jahannamdan panoh so'rashlik bilan demak mu'min doim alloh taologa muhabbat qiladi alloh taologa xor bo'ladi alloh taologa taslim bo'ladi allohdan qo'rqadi va shu bilan birga shu bilan birga alloh subhana va taolodan umid qilib yashaydi doim allohni yaxshiligini umid qiladi chunki alloh taolo alloh taolo rahmdil mehribon bo'lgan zot qanchalar banda gunohga kirib qolgan bo'lsa ham banda umidsizlikka tushmaslik kerak umidsizlanmaslik kerak balki umid qilishlik kerak alloh taoloni rahmatini alloh taoloni yaxshiligini alloh taoloni fazlini umid qilishlik kerak umid qilib yashaydigan bo'lsa keyin u yaxshilik tomonga qarab yuradi agar umidsizlikka tushib qoladigan bo'lsa Allohning rahmatidan umidsizlikka tushib qoladigan bo'lsa u gunohlarga kirib ketishligi mumkin shuning uchun alloh taolay aytadiki, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min innalloha yaghfiru dhunuba jami'a innahu taolo aytadikiayting ey o'zlariga isrof qilgan bandalar ya'ni Alloh taolaga osi bo'lgan Alloh taoloning buyruqlarini bajarmagan alloh taolaga qaytargan narsalardan qaytmagan bandalar la taqnatumi hllah Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar Alloh subhanahu va taolo barcha gunohlarni kechiradi alloh taolo barcha gunohlarni kechiradi va alloh subhanahu va taolo G'afur rohim bo'lgan zot alloh taolo gunohlarni kechirishni bilan birga yana rahimdil ham mehribon ham chunki Alloh subhanahu va taolo bizga ota onalarimizdan ham ko'ra mehribonroq rahmdilroq alloh taolo bizlarni jahannamga kirib ketishligimizni jahannamga o'tin bo'lib ketishligimizni alloh taolo xohlamaydi shuning uchun alloh subhana va taolo doim bizga rahmat qilishlikni rahmati bilan muomala qilishlikni xohlaydi alloh taoloni rahmatidan hech qachon noumid bo'lmaslik kerak doim alloh taologa ibodat qilishligimiz kerak mana bu o'sha islom dinidan boshqa din ya'ni Allohni o'ziga sig'inishlik Allohni o'ziga qul bo'lishlik dinidan boshqa din qabul qilinmaydi shuning uchun alloh taolay dinan minhu "Wa huwa fil taolo Kim islom dinidan boshqa dinni xohlaydigan bo'lsa u qabul qilinmaydi kim islom dinidan boshqa dinni o'ziga din qilib o'sha dinga taslim bo'laman desa undan u dini u harakati u amali qabul qilinmaydi va u oxiratda zararga uchragan ziyon ko'ruvchilardan bo'ladi ollohni dini bu inna dini ollohni in huzuridagi din bu qabul bo'lgan qabul qilinadigan din ollohni o'zigagina taslim bo'lishlik dini bu islom dini islom dinidan boshqa din qabul qilinmaydi islom dini nima degani -di islom dini ollohga taslim bo'lishlik degani islom dini alloh taologa o'ziga ibodat qilishni degan. ibodat ya'ni aytdim ko'p ma'nolarni ko'p narsalarni o'z ichiga oladi alloh taolo yaxshi ko'rgan alloh taolo rozi bo'lgan barcha so'zlarni, ich qalbdagi e, so'zlar bo'lsin va tashqi so'zlar bo'lsin va amallarni ichki qalbdagi amallar bo'lsin va a'zolar bilan qilinadigan amallar bo'lsin mana shu narsalarni o'z ichiga oladi alloh taolo rozi bo'lgan Alloh taolo yaxshi ko'rgan amallarni ibodat degan o'z ichiga oladi mana bu ibodat faqat alloh taologa qaratiladi shirk bo'lsa mana bu alloh subhanaahu va taolo o'ziga xoslagan ibodatlarni o'ziga xoslagan amallarni boshqalarga qaratishlik shirk bo'ladi olloh taoloni alloh subhanah va taoloni o'ziga qilinadigan amallarda ollohdan boshqalarni teng qilishlik ollohdan boshqalarni teng qilishlik mana bu nima bo'ladi shirk bo'ladi shuning uchun shirk tarifida aytiladiki billahi huwa min Allohga xos bo'lgan amallarda Allohga Allohdan boshqani teng qilishning mana bu shirk shirk bu eng katta zulm va shirk bu Alloh taolo saqlasin Alloh taologa bo'lgan isyon bu mana bu o'sha Allohga bo'lgan nasihatni ma'nosi qisman ma'nosi mana shu va keyin Allohning kitobiga bo'lgan nasihatni ma'nosi nima mə? Allohning kitobi qur'oni karimga bo'lgan nasihatni ma'nosi Allohning kitobini o'qishlik Allohning kitobini tadabbur qilishlik Allohning kitobini yodlashlik Allohning kitobini yodlatishlik Allohning kitobiga amal qilishlik mana bu narsalarni o'z ichiga oladi alloh taoloning kitobi shu uchun nozil bo'ldi biz Allohning kitobiga amal qilishligimiz uchun alloh taolo mana bu kitobni bizga tushirdi kitoblarni tokchalarga qo'yib qo'yishlik uchun yoki bir marosimlarda o'qib qo'yishlik uchun yoki bir o'lim e, bo'lganda o'qib qo'yishlik uchun nozil qilmadi olloh taolo Allah. kitobni bu kitobni amal qilishligimiz uchun nozil qildi bizni hayot yo'limiz mana shu kitob bo'lishi kerak mana shu kitob bizni hayot yo'limiz bo'lishlig kerak shuning uchun olloh taolo aytdikiv albatta mana bu qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi bu qur'on nur bu qur'on hidoyat bu qur'on yaxshilik bu qur'on en to'g'ri yo'lga nima qiladi bizlarni hidoyat qiladi En to'g'ri yo'lga boshlaydi En saodatlik en baxtlik yo'lga qur'oni karim bizlarni yetaklaydi. yetaklaydiaqvam degani eng to'g'ri yo'l degani bundan boshqa to'g'ri yo'l yo'q qur'onni yo'lidan boshqa to'g'ri yo'l yo'q hayotni qaysi tomonida bo'lsin hayotingizni qaysi tomonida bo'lsin sizi eng to'g'ri eng oson eng yaxshi saodatlik hayotga bu qur'on hidoyat qiladi bu qur'on dalolat qiladi osongina agar qur'onni ushlab turib qur'onga amal qilinadigan bo'lsa odamlar ko'p muammolaridan ko'p muammolaridan odamlar qutuladi qur'onni ushlamaganligi uchun qur'on yo'li bilan yurmaganligi uchun balki qur'onini qo'yib boshqa insonlar tomonidan insonlar tomonidan chiqarilgan insonlar tomonidan yozilgan kitoblarni ushlab olgan o'shalarga ergashadi qur'onni qo'yib qur'onga amal qilmasdan keyin boshi muammodan chiqmaydi vaholanki bizni isloh qiluvchi qur'on kitob bu qur'oni karim robbimizni kitobi qur'oni karim qur'oni karimdi alloh subhanah va taolo mana shu narsa uchun nozil qildi qur'oni karimni shu narsa uchun nozil qildi shuning uchun sahobalarni qaraydigan bo'lsak mana dariyni o'zlari ham qur'onni yetti hat, kunda hatm qilganlar va qur'onni ko'p tilovat qiluvchi bo'lganlar qarang bular qur'onga shunaqa e'tibor bergan chunki ular qur'onda rohatni topgan qur'onda lazzatni topgan qur'onda halovatni topgan hasan basriy rohiml aytganlaridek halovat to'rtta narsada deganlar de to'rtta narsada halovatni izlanglar deganlar ulardan to'rtta narsani biri qur'on tilovat qilish qalbingizga halovat qalbingizga rohat xotirjamlik qur'on tilovati bilan keladi qur'on tilovati bilan keladi qur'onni ma'nosilarini tushunmasdan qur'onga shundoq siz quloq solishligingiz bilan e'tibor berib diqqatingizni jamlab turib quloq solishligingiz bilan qur'on sizga nima qiladi ta'sir qiladi chunki qur'onda ta'sir qilishlik quvvati bor juda ham kuchli ta'sir qilishlik quvvati bor chunki bu bu qur'on bu olloh subhanahu va taoloni kalomi bu oddiy insonni so'zi emas biz o'ylamaylik oddiy insonni so'zidaqa emas bu qur'oni karim qur'oni karim olamlarni ale robbisi olloh taoloni kalomi alloh subhanahu va taoloni so'zi bu shuning uchun buni ta'siri kuchli bo'ladi endi buni tadavbur qiladigan bo'linsa tadabbur qilib o'ylab turib o'qiydigan bo'lsangiz qalbingizni teshib yuboradi qalbingizni parcha parcha qilib yuboradi bu qur'on qur'onga agar buyurilganidek talab qilinganidek tadabbur qilib e'tibor berib agar quloq soladigan bo'lsangiz o'qiydigan bo'lsangiz qur'onni tafakkur qilib o'qiydigan bo'lsangiz e'tibor beradigan bo'lsangiz shuning uchun sahobalar mana shu qur'onni tadabbur qilganligi uchun tadabbur qilganligi uchun qur'ondan nima qildi ta'sirlandi qur'on mana shu tadavbur qilishlik uchun unda fikr yuritishlik uchun nozil bo'ldi Afala al-Qur'ana fataa deydi olloh taolo ular qur'onni tadavbur qilmaydilarmi yoki ularni qalblarida qulflar bormi qalbni qulfi bu gunohlar ma'siyatlar ma'siyatlar gunohlar ko'paysa qalbni agar qoralik qoplab qoladigan bo'lsa mana shu qoralik mana shu gunohlar masiyatlar sababli qoplab qolgan mana bu qoralik qur'onni tadabbur qilishlik yo'lini to'sadi mana bundan keyin qur'onni yaxshi tadabbur qila olmaydi shuning uchun inson gunohlardan pok bo'lib alloh taolodan so'rab agar qur'oni karimga e'tibor beradigan bo'lsa albatta qur'oni karimdan u ta'sirlanadi va qur'oni karimni o'qishlik bilan rohatlanadi inson arabchani arab tilini bilishligi shart emas alhamdulillah hozir mana qancha qancha tafsirlar chiqqan qur'onni mana tafsirlari bor tarjimalari bor sheyx muhammad sodi muhammad yusuf e, Alauddin mansur va yana e, boshqa o'sha olimlarni ulamolarni tafsirlari qur'onni tarjimalari chiqdi mana bulardan foydalanib o'qiladigan bo'lsa faqat siz e'tibor berishingiz kerak alloh subhanahu va taolo o'sha oyatda siz o'qiyotgan oyatda nima deyapti o'sha narsaga fikringizni jamlashlingiz kerak e'tibor berishingiz kerak mana shunda qur'oni karim sizga ta'sirini o'tkazadi g'aflat qalb bilan chalg'igan qalb bilan bozorda yurgan qalb bilan ko'chada yurgan qalb bilan to'yda yurgan qalb bilan yoki bir dunyoviy ishlarda ishlardan mashg'ul bo'lgan qalb bilan qur'oni karimga e e'tibor bera olmaysiz buyurilganidek sizdan talab qilinganidek shuning uchun qalblarni bo'shatib qalblarni bo'shatib butun o'sha qalblarni mashg'ul qiluvchi narsalardan qur'oni karimga e'tibor beriladigan bo'lsa qur'oni karimda albatta ta'sirlanadi va mana shu tadabburdan keyin amal kelib chiqadi alloh taolo nimani sizdan talab qilyapti va alloh taolo sizni nimadan qaytaryapti mana bu narsani tushunasiz keyin amalga nima qilasiz kirishasiz qur'oni karim mana shu narsa uchun tadabbur qilib unga amal qilishlik uchun nozil bo'ldi amal qilasiz qur'oni karimga qur'oni karimga amal qilinmasa qur'oni karimni o'zizni hayotingizga hayotingizga tadbiq qilmasangiz qur'oni karim buyurgan narsalarni hayotingizda agar bajarmaydigan bo'lsangiz bu qur'oni karimdan talab qilingan qur'oni karim tushishligidan talab qilingan narsalarni siz bajarmayapsiz degan shuning uchun qur'oni karimga amal qilishni kerak mana bu bizga eng chiroyli baxt saodat yo'lini hidoyat yo'lini ko'rsatadi va keyin bundan keyin va uni rasuliga rasuliga bo'lgan nasihat alloh subhanahu va taoloni rasuliga bo'lgan nasihat nima bu rasullarni ulug'lashlik rasullarni hurmat qilishlik rasullarni sunnatini ushlashlik rasullarni yo'lidan yurishlik mana bu narsalarni talab qiladi alloh subhanahu va taolo rasullarni nima uchun yubordi rasullarni butun olamlarga yaxshilikni tarqatishlik uchun odamlarga yaxshilikni berishlik uchun yubordi mana oxirgi payg'ambar bizni payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam bu kishiga bo'lgan nasihat nima bu kishini izidan borishlik bu kishini sunnatini ushlashlik alloh taolo oyatda nima deditil alami sizni butun olamlarga rahmat qilib yubordik dedi alloh taolo rasululloh sallaloh alayhi vasallam butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan rasululloh alayhillam bizga rahmat bo'lib kelganlar rasululoh alayhi vasallam bizga rahmatni olib kelganlar rasululloh bizga yaxshilikni olib kelganlar baxt saodat yo'llarini rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga ko'rsatganlar shuning uchun eng to'g'ri yo'l bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'llari rasululloh sollollohu alayhi vasallam olib kelgan yo'lni ushlashlik rasulullohni sunnatlarini ushlashlik rsulloh alohu layhi vasallam chaqirgan narsalarni ushlashlik alloh taolo nima dedi, Resul, bulsa, dedi. dedi. rasul sizlarga nimani keltirgan bo'lsa o'sha narsani ushlanglar dedi mahkam ushlanglar dedi endi sizlarni nimadan rasul qaytargan bo'lsa u narsadan uzoqlashinglar dedi alloh taolo rasul qaytargan narsalardan uzoqlashinglar mana shunda sizlar to'g'ri yo'lni topasizlar rasul qaytargan narsalardan uzoqlashinglar keyin yaxshilikka ega bo'lasizlar

albatta chiroylik namuna o'rnak bor qarang Alloh taolo nima deyapti chiroylik deyapti usvatun hasana deyapti hasana degani go'zal degani chiroyli degan. rasululloh sallallohu alayhi vasallamda chiroylik o'rnak va namuna bor Rasulullohning hayotiga qaraydigan bo'lsak hayotni qaysi tomonida bo'lsin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga yaxshilik yo'llarini ko'rsatib berdilar oila bilan bo'lgan muomala bo'lsin farzand tarbiya bo'lsin qo'ni qo'shni bilan bo'lgan bo'lganmuomala bo'lsin yor birodarlar bilan bo'lgan aloqa bo'lsin jamiyat bilan bo'lgan aloqa bo'lsin odamlarni mushkulini ko'tarishlik bo'lsin odamlarga yaxshilikni xohlashlik bo'lsin odamlarni xizmatida bo'lishlik qiynanganlarga yordam berishlik bechoralarga ko'maklashlik yetimlarni boshini silashlik mazlumlarga yordam berishlik zolimni de, zulmidan tiyib qo'yishlik mana bu narsalarda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni biz o'zimizga o'rnak qilamiz o'zimizga o'rnak ko'ramiz mana bu narsalarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'rnakilar bularni barchasida biz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashamiz rasulullohni yo'llari chunki eng to'g'ri yo'l rasululloh hamma tomonda bizga o'rnak bo'ldilar chiroyli yo'lni ko'rsatib berdilar rasululloh hadisda aytdilarki tarak qarang sizlarni ichlaringda man ikki narsani qoldirdim dedilar ikki narsani qoldirdim bu ikki narsa nima ikki narsa nima bu bu ikki narsani agar sizlar modomiki ma mahkam ushlasalaring sizlar hech qachon adashmaysizlar bu ikki narsani mahkam ushlasalaring sizlar adashib ketmaysizlar sizlar bu hayotda muammoga kirmaysizlar sizlar siqilib qolmaysizlar ezilib qolmaysizlar qiylanib qolmaysizlar qalblaring rohatda bo'ladi xotirjamlikda bo'lasizlar agar bu ikki narsani ushlaydigan bo'lsalaring butun hayotlaringdagi muammolar ko'tariladi la bu ikki narsani modomiki sizlar mahkam ushlasalaring tamassaka degani arab tilida mahkam ushlashlikka ishlatiladi sizlar modomiki mahkam ushlasalaring buni ushlashlik ham bu haligi uni ushlab turib sal qimirlasa qo'yib yuboradigan darajada bo'lmaslik kerak qancha qancha odamlar sunnatni ushlaydi sunnat yo'lidan kiradi bir har xil imtihonlar keladigan bo'lsa unga bu ushlab turgan narsasini nima qiladi qo'yib yuboradi olloh saqlasin ushlab turgan narsasini qo'yib yuboradi bunaqa ushlashlik emas balki mahkam ushlashlik sunnat yo'lini mahkam ushlashlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib kelgan yo'lni mahkam ushlashlik mana shunda sizlar hargiz adashmaysizlar dedilar demak bu ikki narsa nima sizlarga o'sha qoldirgan ikki narsa ham Allohning kitobi va Rasulining sunnati sunnatidelar alloh taoloning kitobini ushlanglar va Rasulullohning sunnatini ushlanglar mana shunda sizlar hech qachon adashmaysizlar qarang rasulullohga bo'lgan nasihat Rasulullohning sunnatlarini ushlashlik rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnatlaridan yurishlik Rasulullohning yo'llarini o'ziga yo'l qilishlik rasulullohni o'zlarig o'ziga namuna o'rnak qilishlik g'arbliklarni emas faylasuflarni emas kofirlarni emas atestlarni emas artistlarni emas sportchilarni emas balki rasulullohni namuna qilishlik rasulullohni o'rnak qilish mana bunda insonlar adashmaydi mana bunda insonlar xato yo'lga kirib ketmaydi va yana rasulullohni ulug'lashlik rasululloh haqorat qilinganda rasululloh so'kilganda jim o'tirmaslik ularga qarshiligini bildirishlik chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ota onalarimizdan ham suyukliroq rasululloh sollallohu alayhi vasallam barcha insonlardan bizga suyukliroq shuning uchun rasululloh so'kilganda rasululloh haqorat qilinganda biz jim turmaymiz bunga sabr qilmaymiz chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga ko'p narsani olib keldilar rasululloh bizni hidoyat topishligimizga sababchi bo'ldilar rasululloh bizga haq yo'lni olib keldilar rasululloh qur'onni yetkazdilar rasululloh ivallam bizga sunnatni qoldirdilar biz uni ishlasak adashmaydigan demak Rasulullohning haq huquqlari bizning ustimizda juda ham katta Rasulullohning haq huquqlari juda ham buyuk mana bu haq huquqlar nimani talab qiladi mana bu haq huquqlar Rasulullohning hurmatini saqlashlik rasululloh so'kilganda jim turmaslik mana bu narsalarni talab qiladi mana bu o'sha şey, rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan o'sha şey, nasihatni ma'nosi va keyin yana musulmonlarni imomlariga ya'ni musulmonlarni imomlari musulmonlarni rahbarlariga amaldorlarga musulmonlarni ustida turgan mas'ul odamlarga bularga bo'lgan nasihat qanaqa bo'ladi ularga bo'lgan nasihat ular agar sizni yaxshilikka chaqiradigan bo'lsa ma'rufga chaqiradigan bo'lsa siz ularga itoat qilasiz itoat qilasiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar eshitib itoat qilinglar. ta'ammara alaykum 'abdun ka'anna Agar sizlarni ustilaringa qora boshi mayizga o'xshagan qul amir bo'lib qolsa ham unga eshitib itoat qilinglar dedilar qora qul boshi mayizga o'xshagan amir bo'lib qolsa ham unga eshitib itoat qilinglar demak musulmon odam o'zining ustidagi o'zini ustidagi rahbarlarga nima qiladi imomlarga amirlarga bo'yin sunadi ularga itoat qiladi ularni aytganini qiladi ma'ruf Çünki, narsalarda albatta chunki ma'siyat bo'lgan narsalarda hech kimga itoat qilinmaydi rasululloh sollallohu alahi vassallam hadisda aytdilarkxoliqqa olloh taologa osiy bo'linadigan ishda maxluqqa itoat yo'q u maxluq kim bo'lsin maxluq kim bo'lsin unga itoat yo'q unga itoat qilinmaydi ma'rufga yaxshilikka buyurganda itoat qilinadi va ularga nasihat qilishlik ularga eslatishlik agar ular toyilib ketayotgan bo'lsa adashib ketayotgan bo'lsa ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishlik kursa, xosa olimlar ulamolar bu ishni bajaradi agar musulmonlarniustilaridagi rahbarlari musulmonlarni imomlari agar adashayotgan bo'lsa xato yo'lga kirayotgan bo'lsa buni olimlar nima qiladi eslatadi olimlarni ishi eslatishlik olimlarni ishi to'g'ri yo'lga chaqirishlik ahli ilmlarni ishi to'g'ri yo'lga chaqirishlik maddohlik qilishlik emas tepadagi turgan odamlarni maqtab ularni ko'tarib nima qilsa yomon ish qilsa ham zulm qilsa ham tajovuz qilsa ham uni maqtab turishlik emas balki uni zulmiga uni xato ishlariga qarshi bo'lishlik albatta buni hikmat bilan albatta buni to'g'ri yo'l bilan buni amalga oshiradi lekin uni nima qiladi unga bo'lgan nasihati unga eslatadi bu qilayotgan ishingiz zulm deydi bu qilayotgan ishingiz xalqqa bo'lgan yomonlik deydi mana bu narsani nima qiladi eslatib turadi bu ahli ilmlarni vazifasi mana bu ahli ilmlarni vazifasi bu masjid imomlarini vazifasi bu masjid imomlari nima uchun turadi xalqni isloh qilishlik uchun xalqni tepasida turganlarni isloh qilishlik uchun mana shular uchun bular imom bularni vazifasi faqat namoz o'qib berishlik emas odamlarga imomlik qilib balki odamlarni to'g'ri tomonga yo'naltirishlik odamlarni islohoat tomonga yaxshilik tomonga adolat tomonga chaqirishlik ularni vazifasi mana bu o'sha musulmonlarni ustidagi turgan imomlarga rahbarlarga bo'lgan nasihat ularni to'g'ri yo'lga chaqirishlik va ma'ruf ishlarda ularga itoat qilishlik bilan bo'ladi va musulmonlarni umumiy ommalariga omma musulmonlarga bo'lgan nasihat ularga doim yaxshilikni xohlashlik musulmonlarga bo'lgan nasihat ikki turlik bo'ladi farz bo'lgan nasihat va mustahab bo'lgan nasihat farz bo'lgan nasihat nima bir birodar sizni oldingizga bir birodaringiz do'stingiz qarindoshingiz nasihat so'rab keladigan bo'lsa mana shunda siz unga nasihat berishingiz nima bo'ladi farz bo'ladi chunki hadisda kelganki rasululloh sallallohu alayhi vasallam stansoha ahadukum vasallamagar sizlarni birlaring o'zini birodaridan nasihat talab qilsa nasihat so'rab kelsa uni uyiga uni oldiga nasihat so'rab boradigan bo'lsa fal unga nasihat qilsin deganlar demak rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyuryaptilar kim agar o'sha nasihat talab qilsa nasihat talab qilgan odamga nasihat qilishlik nima bo'ladi farz bo'ladi vojib bo'ladi unga nasihat qilishlik kerak unga maslahat berishlik kerak masalan uylanishlik haqida nasihat so'raydi bir tijorat ishida nasihat so'raydi yoki ya yana boshqa ishlarda nasihat so'raydi muammoga kirib qolgan bo'lsa oilasi bilan bu narsada nasihat so'raydi va hokazo hayotida qanaqangi bir qiyinchilikka kirib qolgan bo'lsa to'g'ri yo'lni topa olmayotgan bo'lsa va hokazo turli ishlar bilan nasihat so'rab keladi o'sha narsada biladigan bo'lsa bilgan narsasi bilan samimiylik bilan albatta samimiylik bilan o'zini shaxsiy manfaatini o'ylab emas o'zini shaxsiy manfaatini o'ylab emas balki samimiylik bilan xolis bo'lib unga nima qiladi nasihat qiladi mana bu nasihat qilishligi farz bo'lgan nasihat va nasihatda doim samimiy bo'lishlik kerak doim yaxshilikni iroda qilishlik kerak chunki mana nasihatni ta'rifida aytdikki nasihat qilinmishga yaxshilikni xohlashlik nasihat siz yaxshilikni xohlaysiz shaxsiy manfaatingizni o'ylamaysiz bu nasihatda yoki yaqinlaringizni shaxsiy manfaatini o'ylamaysiz balki o'sha nasihat so'rab kelgan odamni shaxsiy manfaatini o'ylaysiz uni manfaatini o'ylagan holatda unga nasihat berasiz endi mustahab bo'lgan nasihat umumiy odamlarni masalan yomon yo'lga kirib ketayotganligini ko'rilganda umumiy odamlarga nasihat qilishlik bu ko'proq kimlar tomonidan da'vatchilar tomonidan bo'ladi ahli ilmlar tomonidan bo'ladi olimlar tomonidan bo'ladi islohotchilar tomonidan bo'ladi musulmonlarni ustida turgan odamlar tomonidan bo'ladi bular tomonidan o'sha şey, doim odamlarga eslatib turiladi chunki eslatishlik odamlarga nima qiladi foyda beradideydi olloh taolo eslating albatta eslatishlik mo'minlarga foyda beradi

mana bu nasihat odamlarni yaxshilikka chaqirasiz odamlarni manfaatini o'ylagan holda va odamlarni yomonlikdan nima qilasiz qaytarasiz bunda ham odamlarni manfaatini o'ylagan holda fudo ibn ayot rahimahulloh aytganlarki bizdan mana erishganlar yaxshilikni topganlar namozni ko'pligi bilan ro'zani ko'pligi bilan topmadi balki biz oldimizda oliy darajalarga erishganlar qalblarni nafsni saxovati bilan va qalbni pokligi bilan va ummatga insonlarga nasihat bilan erishdi nasihat bilan topdi degan qarang odamlarga nasihat bilan odamlarga nasihat qilishlik bilan salafi solihinlar yaxshilikni topgan va ibn mubarakdan so'ralganda abdulloh ibn mubarakdan amallarni qaysi biri afzal deb so'ralganda bu kishi olloh uchun nasihat qilishlik deb aytganlar olloh uchun nasihat qilishlik va yana mamar ma rohimodan ham kelgan mana u kishi aytganlarki aytilinar edi insonlarni sizga eng nasihatchisi insonlarni sizga eng nasihatchisi siz haqigizda olloh taolodan qo'rqadi ya'ni siz haqigizda ollohdan qo'rqib sizni yaxshilikka chorlagan odam yaxshilikka chaqirgan odam o'zini manfaatini o'ylamasdan shaxsiy manfaatini dunyosini mansabini obro'yini hurmatini o'ylamasdan balki sizni yaxshiligingizni o'ylagan odam siz haqigizda olloh subhana va taolodan Ta alloh taolodan qo'rqqan odam mana bu o'sha nasihatchi bo'ladi sizga chunki salaf solihinlarni hayotlari shunaqa bo'lgan odamlarga nasihat qilsak odamlar foydalansayu biz mana shu nasihatdan keyin nima bo'lsak şey bo'lib kelsak degan hatto mana ba'zi salaflardan kelganki odamlarga biz o'sha yaxshilikni yetkazsak odamlarga nasihat qilsak odamlar ollohga itoat qilsa va mana shuni muqobilida mani go'shtlarim qaychilar bilan qiyilib ketsa degan ya'ni odamlar yaxshilikka amal qilib ollohga itoat qilsayu mani go'shtlarim qaychilar bilan qiyilib ketsa mana shu narsaga ular rozi bo'lgan ya'ni ular chunki doim insonlarga yaxshilikni insonlarga yaxshilikni xohlagan qanaqa holat bo'lsin qiynanganiga yordam berishlik nasihat qiylangan odamga yordam berishlik nasihat bevalarga yordam berishlik nasihat yetimlarga yordam berishlik nasihat qiylanganlarga ko'makchi bo'lishlik nasihat ilmsiz johilga ilm berishlik o'rgatishlik nasihat to'g'ri yo'lga dalolat qilishlik nasihat yaxshilikni yetkazishlik nasihat ya'ni yaxshilik turlari nasihat turlari juda ham ko'p mana bular nasihat hisoblanadi shuning uchun bir odam agar muhtoj bo'ladigan bo'lsa unga siz o'sha yordam berishingiz ham unga eng katta o'sha muhtoj bo'lib turgan o'rinda eng katta eng katta nasihat mana aimalardan imomlardan bo'lgan hasan ibn hur va abdatu ibn abi lubaba degan olimlar o'tgan bular imom bo'lgan bu ikkalalari tijorat uchun tijorat qilamiz deb 40 ming dirhamni o'rtaga qo'yishgan 40 ming dirham juda ham o'sha vaqtda juda ham katta pul bo'lgan qirq ming dirham qirq ming dirhamda de, tijorat uchun o'rtaga qo'yishganda sherik bo'lib tijoratga kirishamiz tijorat ishini qilamiz deb keyin makkaga kelishgan makkaga kelishsa makka ahli muhtoj makka ahli pulga muhtoj bo'lib yotibdi keyin ibn hur hasani ibn hur nuhur ibn abi lubabaga aytganki bir fikrim bor shunga nima deysiz deydi nima qanaqa de, fikr deb so'raganda de. shu qirq mingdan o'n mingini shu muhtojlar bor ekan mana makka ahli muhtoj bo'lib qolibdi shularga beraylik deydi bo'ldi deydi qabul qildim deydi beramiz deydi va o'n mingni o'n ming dirhamni ular tarqatib yuboradi makkani o'sha muhtojlarga bir uyga o'tirishadida işte, uyga o'tirib kim muhtoj bo'lsa kelsin deb muhtojlarni o'rganib turib ularga o'n ming dirhamni tarqatishadi şey. keyin o'n ming dirham yetmagandan keyin yana o'n ming dirhamni tarqatib işte. yuborishadi yigirma ming ketdi yigirma ming ketgandan keyin yana o'n mingni ketkizishadi ket, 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 tarqatibborib turib u ham ketdi yana 40 ming 40 mingda hammasini tarqatib yuborishadi şey. tijoratga qo'yilgan pul ketdi tijorat uchun qo'yilgan pul ketdi qarang kim uchun Musulmonlarning muhtojlari uchun mana bu nasihat mana. salaflar shunaqa odamlar bo'lgan ilmga chaqirgan ilmni da'vo qilgan va ilmga amalni ko'rsatib bergan ilmga ular amalni ko'rsatib bergan keyin tarqatib yuborgandan keyin odamlar o'ylab qolishadiki bu bular baytul moldan pulni olib kelib o'g'irlab olib kelib odamlarga tarqatib yuboryapti degan odamlarga bir gumon kelib qoladi keyin odamlar ularni ushlab turadida ushlab turganda yana 10 ming dirham qarz olib turib yana muhtojlar keladi yana 10 ming dirham qarz olib turib yana 10 ming dirhamni tarqatib yuborishadi şey. 50 ming dirham tarqalib ketdi 50 ming dirham tarqalib ketdi keyin o'sha şey, makkani valisi bulardan xabardor bo'lib bular solih insonlar bular yaxshi insonlar odamlarga yaxshilik qilyapti muhtojlarga bular yordam beryapti deb aytilganda ularni mukofotlayman deb makkani valisi chaqirtirmoqchi bo'lganda bular bildirmasdan makkadan chiqib ketadi o'zi aslan bular shom diyoridan bo'ladi va shom diyoriga kechqurun ketib yuborishadi ya'ni bilib qolmasin deb Vali bizni mana bu qilgan ishimizga taqdirlamasin tezroq ketib qolaylik deb ular qarang bu haqiqiy nasihat bo'lgan xolis bo'lgan sidiq bilan ixlos bilan bo'lgan shuning uchun u voliy tomonidan hokim tomonidan taqdirlanishlikni xohlamasdan kechqurun shomga chiqib yo'lga <laughs> chiqib ketib yuborishgan qarang bu ayimmalarni qilgan ishlari musulmon odam shunaqa nima bo'ladi nasihatchi bo'ladi va yana nasihatdan yana musulmon odamni aybini yopishlik musulmon odamni aybini to'sishlik bir odam <laughs> ayb <laughs> qilgan bo'lsa uni aybini to'sishlik bu nasihat qilishlik bo'ladi uni aybini ochib olib hammaga ochib uni youtubega <laughs> chiqarib olib uni facebookka chiqarib olib uni yoki boshqa yana joylarga chiqarib olib odamlarni ichida tarqatishlik bilan bo'lmaydi bu unga nasihatsizlik bu bu uni hurmatini to'kishlik bu uni hurmatini poymol qilishlik balki musulmon odam mo'min odam yashirinadi uni aybi uni kamchiligi yopiladi <laughs> yopiladi <laughs> o'zini isloh qilsin o'zini tuzatsin deb uni aybi yopiladi <laughs> musulmon odamni aybi mo'min odamni aybi yopiladi unga mana shu nima bo'ladi nasihat bo'ladi shuning uchun salaflar salaf solihinlar agar bir odamga nasihat qilishlikni xohlashsa unga sir holatda va'z qilishgan sir holatda eshitishgan hattoki ba'zilar aytganki ba'zi olimlar aytganki kim birodariga o'rtalarida ya'ni sir holatda oralarida nasihat qiladigan bo'lsa ya'ni unga pan nasihat qilsa unga eslatadigan bo'lsa mana shu nasihat bo'ladi kim endi odamlarni orasida odamlarni ichida unga o'sha eslatib uni aybini gapirib san bunaqa bunaqa xatolarni qilding o'zingni tuzat deb turib odamlarni ichida vasz qiladigan bo'lsa bu unga unga dakki berish bo'ladi deb aytishgan uni odamlarni ichida hammani ichida agar gapiradigan bo'lsa internetga chiqarib chiqarib youtub hammani ichida uni aybini ochib yotadi bir birini aybini ochib yotadi unisi aybini kovlaydi bunisi aybini kovlaydi ikkalasi bir birini aybini kovlab yotaveradi doim qarasangiz bir soat ikki soat vaqt qarang bu vaqt bir soat ikki soat degan yani vaqt qancha bu katta vaqt bu bu bir soat ikki soat vaqtda katta ishlarni qilib yuborsa bo'ladi qancha kitob o'qib yuborsa bo'ladi qancha qur'on o'qisa bo'ladi qancha sunnatdan rasululloh ivalamni hadislardan o'qisa bo'ladi lekin bu bir soat ikki soat chuvalashib o'tiradi internetga youtubega chiqib olib birovni ko'tini ko'ylab uni ko'tini ko'ylab buni aybini ochib ochibunq bu nasihat emas bu bu nasihat emas bu musulmonlarni o'rtasini buzib tashlaydigan narsa bu o, bu narsalarni to'xtatishlik kerak odamlarni ilmga chaqirishlik kerak odamlarni qur'onga amal qilishiga chaqirishlik kerak odamlarga chiroyli nasihat qilishlik kerak aybini, aybini açıp, üneka, üneka şu, bir birini aybini ochib falonchi unaqa po'kinchi unaqa deb ochib ubomasdan alloh mustaan bu kundagi bizning eng katta balolarimizdan shu chiqib oladi 1 soat 2 soat gapiradi uni bu yomonlagan uni uni yomonlagan bir birini kovlab o'tirgan Alloh allohi mana bu narsalar musulmonlarni mu'minlarni hech qachon yaxshilikka olib bormaydi shuning uchun odamlarga chiroyli yaxshi nasihat qilishlik kerak odamlarga yaxshilikni xohlashlik kerak alloh subhanahu va taolo o'zi bu hadisga amal qilishlikka hammamiz muvaffaq qilsin mana hadisni ko'rdik ma'nosi bundan ham kattaroq bundan ham ko'proq ma'nolarni o'z ichiga oladi shuning uchun ba'zi olimlar aytganki haiz abu naim aytganlarki bu hadisni juda ham katta e'tibori bor deganlar Bu i bu, bu hadisni juda ham katta e'tibori bor chunki bu hadis juda ham ko'p kub... ma'nolarni o'z ichiga olyapti muhammad ib aslam aytganlarki bu hadis dinni to'rtdan biri deganlar dinni to'rtdan birini ya'ni o'z ichiga oladi degan yani. qarang hadisda juda ham ko'p ma'nolarni o'z ichiga olganligini alloh va taolo bu hadisga amal qilishlikka barchamizga tavfiq bersin vallohu ala va bihamdika ashhadu ilaha illa anta astag'firuka atubu ilayk